Buxoro viloyati Vobkent tumanida tug'ilgan Tillayev Sardorbek sohib o'g'li va Shodmonova Setora sohib qizi 2019-yil 7-may kuni soat 10:00 o'zi tahsil olib kelayotgan 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabidan chiqib ketib, bedarak yo'qolgan. Tillayev Sardorbek sohib o'g'li 2004-yil 14-fevral kuni Vobkent tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta. Vobkent tumani Ko'lxatib mahalla fuqarolari yig'ini Ko'lxatib 1-chi qishlog'ida yashaydi. Tumandagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 9-chi sinfda tahsil oladi. Shodmonova Setora sohib qizi 2001-yil 4-fevralda Vobkent tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, turmushga chiqmagan. Vobkent tuman Ko'lxatib mahalla fuqarolari yig'ini Ko'lxatib qishlog'ida yashaydi. Tumandagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 11-chi sinfda tahsil oladi. Qayd etilishicha, bu ikki o'quvchining bir-biriga qarindoshchiligi yo'q. Ma'lumotlarga ko'ra, ular maktabdan birga chiqib ketishgan. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, ular viloyatning boshqa tumanlardagi fermerlardan ish so'rab o'zlarini opa-uka deb tanishtirgan.